elektrolitik dissotsialanish 34 to'rtinchi test o'zbekcha to'plamda 33 uchinchi test ruscha to'plamda ikki asosli metal gidroksidning dissotsiyalanish darajasi birinchi bosqichda 90%, ikkinchi bosqichda 25%. besh eritmadagi gidroksid metal gidrokso demak metal ikki ionlari qanday mol nisbatda bo'ladi Xo'p, demak bizga mol berilmagan o'zimizdan xohlagan biron bir mol olishimiz mumkin mol nisbat so'rayapti demak

90-та to'qsontasi dslansa agar to'qsonta metal ovosh hosil bo'ladi demak hosil bo'ladi to'qsonta ovosh endi bu to'qsondan keyin yigirma besh foizi dosad to'qsondan yigirma beshtasi emas yigirma besh foizi endi bu to'qson o'zi yuz foiz bo'ladigan bo'lsa yigirma besh foizini hisoblaymiz qancha bo'lishini bu yerda demak yigirma ikkiyu besh kelib chiqadi 22,5 ikkiyu beshi bundan 90 minus yigirma qoladi bundan hosil bo'ladi yigirma ikkiyu besh bundan hosi bo'ladi yigirma demak 90 ga 22,5 ni qo'shamiz 90 plyus yigirma bunda 112,5 chiqadi 112,5. bu osh bo'ldi 112,5. hamma oslar bo'ldi demak metal oashdan yigirma ikkiyu besh ketdi demak bundan qoldi oltmish yettiyu oltmish yettiyu besh metal oshdan oltmish yettiyu қалды qoldi bir yuz o'n ikkiyu besh metal yigirma ikkiyu 5 demak yigirma ni 3 ga ko'paytirsam oltmish yettiyu 5 bo'ladi beshga ko'paytirsam bir yuz o'n bo'ladi demak bu 1 nisbat bo'lgan paytda mana bu 3 bo'ladi Ha, bu esa 5 bo'ladi demak bizga birinchi OH 5 bo'lish kerak metal OH+ plus, 3 bo'lish kerak metal 1 bo'lish kerak demak 5 3 1 nisbatda б вариант